Nima? Mana Gul Turdi xolos. Mana Gulshan opam paypag'ini yo'qotib qo'ydi. Paypag'ini yo'qotib qo'ydi deb. Boshida keldi, oyog'i Qara, kuyib bu qoldi. To'plikni ichida emasmi, qarachi. Hali bizni uloqtiradi Ha, bo'ldi, o'lib ketsa mayli, man просто hozir qolib ketsa ham yana shu avtobus. Gulchehraxon juma kuni республиканский kelar ekanda A? tekshiruvga. Qachon? Juma kuni. Bugun keldi республиканский. Biz o'shalarga tashlab beramiz Qozog'iston. Nima qilishayotganini yop qo'y, olib qo'y. Ana paypoq oqtaryapti bular. Paypoq oqtaryapmiz. Hatto tushib qoladi paypog'i. Germaniyaga saliga jo'nataman. Jo'natasan. Voy, O'zbekiston changida endi avtobusida emaklab ketishar ekan. Ko'r. Olganman просто. Yopmaysizlarmi? Uyqu yo'q o'zi. Er xotin idoramiz deb qo'ymabmiz hali. Nima deysiz? Uni cheskasi ichida turibdi-yu. Hozir cheshkani. Ertaga Ilhomjonni mashinasidan Berigisida-yu. Bir bo'lsa Ko'ring, tushib Ilhomjondan balki o'shda. Olib keling deng arqamiz. Qo'y, mani qiz mazza qilib qo'yapti. Ketishda necha soatda yurarsiz? Yermas ekan a Sekin mana o'sha o'tirib. Baqa yurish ekan u. Rodnoy yeb. Toshbaqa yurish. Gel, nima yeb? Oy, Hozir mo'lar. avtobusda oldida o'tirib ko'rib nima qilib ketdi. Bo'lchi? Ha. Yuring, hozir o'tsa ishlagan joyini ko'rsatib.